Assalomu alaykum kanalimizning ashaddiy muxlislari. Bugungi hikoyamiz bir noma'lum bir yigit tomonidan aytib berildi, boshidan o'tkazgan bir voqeani shularni sizlarga aytib bermoqchiman. Men bir qiz bilan sevishardim va u qiz bilan turmush qurdik. Turmush qurmasimizdan oldin bir-birimizni yaxshi tomonlarimizni ko'rganimiz uchunmi, yomon fe'llarimizni bilmas edik. Turmush qurdik, turmushdan keyin bir-birimizni salbiy tomonlarimiz ko'rina boshladi. Ya'ni ayolim bilan tez-tez gap talashadigan, tortishadigan bo'lib qoldim. Endi tortishadigan holatlarimiz bora-bora janjalga aylandi. Endi janjal shu narsaga borib yetdiki, oldilari janjallashsam yana yarashishga harakat qilardim. Lekin janjal ko'paygan sari bora-bora bu janjal meydamga urganligi uchun ham hattoki kechirim so'rashga yoki yarashishga harakat qiladigan holatga ham bormaydigan bo'lib qoldim. Shu janjal kunlarning birida shu janjal oqibatida kunlarning birida jahlim chiqib ketib, o'zimni tutolmagan holatda ayolimni bir tarsak urib yubordim. Ayolim ham bolamni qo'liga olib uydan chiqib ketdi, ya'ni otasining uyiga ketdi. Men ham orqasidan bormadim, indamadim, o'zi chiqib ketdi. Oradan oylar o'tdi, kunlar o'tdi, oylar o'tdi. Boray desam, g'urur yo'l qo'ymaydi. Erkak kishida g'urur shunaqa balandku, ko'pida. Xuddi shunday borgim kelmadi. G'ururim yo'l qo'ymadi. Onam bo'lsa, "Bor o'g'lim, olib kel, bor o'g'lim, olib kel" deb aytardilar. Men esa bormasdim. Kunlarning birida onamning o'zi boradigan bo'ldi. Men ham indamadim. Agar borib olib kelsalar mayli degan ma'noda indamadim. Onam bordilar va tushkun holatda qaytib keldilar. Onam nima bo'ldi deb onamdan so'raganlarimda onam aytdilarki, kelin tamom bo'ldi, o'g'lingiz bilan boshqa yashamaydi, ajrashtiramiz yoshlarni. Ya'ni ajrashamiz, yashamayman debdi. Endi har kuni janjal qilib onamni bu holatda qiynagan bo'lsam, endi bu ajrashish onamni yanada qiyin ahvolga solib qo'ydi. Bu voqeadan keyin ichkilikka rujuv qildim. Har kuni ichib keladigan bo'ldim. Onam bu holatimni ko'rib battar ezila boshladi. Har kuni ichib mast holatda kelardim. Onamni ko'z yoshini ko'rib bo'ldi, ichmayman. Onajon, meni kechiring derdim-da, ertasi kuni onamga bergan ahdimdan asar ham qolmasdi. Yana ichishda davom etaverardim. Kelin tomonga, xotinimni oldiga boray desam, yana o'sha g'urur yo'l qo'ymasdi. Telefon ham qilay desam, o'sha g'urur. Telefon ham qilmadim, bormadim ham. Ichkilik mana shunday meni xor qila boshladi. Kunlarning bir kuni telefonimga SMS keldi. SMSni ochib qarasam, ayolimdan, ya'ni "Meni kechiring" degan gap, degan yozuvni o'qidimda ayolimni uzr so'raganini ko'rdim. Mana shu narsa menga yetmay turgan edi. Haligini ko'rdimda xursand bo'lib, ertasi kuni qaynotamning uyiga yugurib ketdim. Qaynotamning uyiga bordim. Ular meni ko'rib juda ham xursand bo'lishdi va dasturxon boshiga taklif qilib, dasturxonga bor nozik ne'matlarni qo'yib, qaynonam hozirgi yoshlarini, injiqliklarini gapirib, qizini injiqliklarini gapirib, noli ketdi. Men ham xotinimni, farzandimni olib ketgani kelganligimni aytib, ularni olib ketdim, kechirim so'rab. Uyga keldik, bir hafta yaxshi yashadik. Gapdan gap chiqib, o'sha SMS'ni yozganligini xot ayolimga aytib qo'ydim. Ayolim ham o'sha SMS'ni o'zi yozmaganligini aytdi.
Yana jumboq. SMS'ni kim yozgan? Qaynonam ham yozmagan. Xullas, kim yozmagan? Yana jahlim chiqib boshladi. Va ayolim aytdi. Bu SMS'ni yozgan odamni nima qilasiz? Kim yozgan bo'lsa ham savob ishga qo'l uribdi. Ya'ni siz bilan meni mana yana uchrashtirdi, yana baxtli yashashga, mana shunday oilani tiklab qolishiga o'sha SMS sabab bo'ldi. O'sha inson sabab bo'ldi. Keling, undan ko'ra yana u insonni qidirishdan ko'ra, kimligini bilishdan ko'ra u insonni duo qilaylik. Mana tug'ilajak farzandimiz yetim bo'lishdan asrab qoldi. Mana siz farzandingiz bilan baxtli bo'lasiz inshaalloh. Mana men bilan nima kerak bor yana yop qozonni ochishga harakat qilishdi. Degandan keyin ayolimga boshqa bu mavzu haqida gapirmaslikka va'da berdim. Va o'sha inson SMS yozgan insonga o'z rahmatimni aytib qo'ymoqchiman. Chunki o'sha inson sabab mana men yana oilamni topdim. Bo'lajak tug'ilajak farzandimni yetimlikda asrab qoldi o'sha inson. Voy bona bo'lsa ham o'sha insonga duo qilib qo'yaman har doim. Chunki o'sha SMS sabab men yana baxtimni topdim. Hammalaringizga katta rahmat. Deb SMS'ni hikoyasini tugatdi o'sha inson. O'sha insondan shu so'zlarni eshitib, sizlarga ham ilindim. Kim bo'lgan bo'lsa ham o'sha insonga katta rahmat. Azizlar, oilani tiklash uchun, oilani yo'q qilgandan ko'ra, uni tiklash va oilani baxtli qilish erkak kishiga xos narsa. O'shaning uchun albatta ayol asabi buzilib jahl chiqqanda erkak kishi jim turish kerak. Erkak kishidan jahli chiqqanda ayol kishi hozirroq jim turish kerak. Chunki ikkala tomon ham lovullab yonsa, biroq olov lovullagan sari lovullaveradi. Shunaqa gaplar azizlar, bugungi hikoyamiz shulardan iborat edi. Barchaga katta rahmat. Kanalimizni kuzatib borishda davom etinglar. Yanada yangi-yangi va yanada yaxshi-yaxshi hikoyalarni aytishda davom etamiz. Sağ bulurlar.